Nega uylandim? Shubha yo'qki, Sodiq yo'qqa ko'proq bidat. Aytganidan yana ko'proq gaplar unda bor. Sarlovchinim, qolgan bo'lsang yovvoylashib, tushovingni uzar edim agar tushoving yuragimning tortlariga bo'lganda ham teng. Seni ortiq bo'tataman, shamol bo'lib uch va istagan ovga qarab changalingni ur. Qoraman, men bir to'dalifdalar singari tekis silliq qilib so'ylay olmayman. Balki shunday, balki meni yoshim ancha o'tib qolgandir, biroq hali unchalik qarib qolganim yo'q-ku. Aka, bugungi Toshkent sizni izlaringiz qolgan. Yoshligingizdagi, bolaligingizdagi izlaringiz qolgan Toshkent. Sizni hayot yo'lingizga, ijod yo'lingizga guvoh bo'lgan va bugun siz Toshkent bilan, Toshkent siz bilan va biz o'tirgan joy mana shu bolaligingizdan sizga qadrdon bo'lib kelgan joy. Shahrimizni qoq yuragi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Va 1934-yil biz uchun, xalqimiz uchun sevimli san'atkorimiz O'zbekiston xalq artisti Turg'un Azizov mana shu Toshkent bag'rida dunyoga kelgan edilar. Birinchidan sizga katta rahmatlarimni aytmoqchiman. Chunki meni bu yerga olib kelib, mana Navoiy haykalining tagida mana shu unaqada biz shu yerda o'sganmiz. Mana bu keyinchalik pedinstitut bo'lgan, u bizni yoshlik vaqtimizda urush boshlanib ketgan edi 41-yilda. Mana Mamutdagi haligi qavatli imoratlarda voyenniylar oilalari bilan yashardi. Bu voyenniy akademiya bo'lgan edi. Voyenniy akademiya bo'lgan edi. Men bundan sal Narodiy ko'chada Levanevskiy ko'cha atalardi. Ana o'sha Levanevskiy ko'chada yashaganmiz. Lekin asli tug'ilgan joyim mana bu yerda obuvnoy fabrika, ko'z zavod bor edi. Mana shu atrofda mana burjar bor-ku. O'sha burjarni bu tomonida hozir katta-katta universal magazinda qurishgan. Mana o'sha yerda bizni buvamiz yeri bo'lgan. Joylari bo'lgan, buvamiz joylari mana shu yerdan tortib aeroport tomongacha tekstil institut shu hammasi mani buvamni joylari bo'lgan ekan. Ular ismlari Azizxo'ja bo'y ekan, shuning uchun bizning familiyamiz Azizov bo'lib qolgan. Mana shuna qilib bu yerga olib kelganingiz uchun juda ko'p narsa meni esimga tushib ketdi. Endi haligi biz mehnatda katta bo'lganmiz. Chunki bu yerda turganimizda joylarni olib qo'ygan anaqa-de odamlar xullas ko'chada qolishganda odamlar bitta ot minib qolganlar, o'sha otlarni sotib, o'shani puliga Aniyatdagi Levanevskiy degan ko'chadan anaqangi bitmagan uyni olib, o'sha yerga ko'chib borishgan. Uyni ichida yashab bo'lmas ekan, qo'shni bor ekanlar, amaki dirduza, ular kalavat ustasi edi oilasi bilan. Ana o'shalarning hovlisida haligi kuzgacha o'sha olingan uyni uyoq-buyog'ini suvab, polini ham qilmasdan unaqa turpon bilan to'ldirib, rompon mana shu narsalarni qo'yib, tanchani to'g'rilab, bizni o'sha qo'shninikidan ko'chirib olib chiqishgan. Endi qarangki, hayotni ular shu qadar insoniy inson ekan, ular bilan juda qadrdon bo'lib ketgan bizni. Mana shu yerda o'sganman, shu yerda bolalar bilan futbol o'ynagan bizlar, boshqa narsalar bo'lgan. Mamutdiy voyanniylar oilasiga bizda sigir bor edi. Ertalab oyimlar sigir sog'ib berardilar-da, soat ertalab 6 da masjidga olib kelib, o'sha sutni bularga sotib
Ondan ki saat 9'da mektepe borardım. Ro'zg'orga qarashgansiz? Çünkü oyimlar, uydalar, adamlar, hizmette bo'lganlar. Mashinaqa bo'lib, ben bolalardan kattasi menman. Şu bilan haligi sigirga qarash, qo'yga qarash, bu narsalarni qilish, sutni sotish hammasi meni bo'ynimda bo'lgan. Mashinaqa qilib, mana shu mahalla men uchun juda qadrdon mahalla. Shuning uchun mana shu yerdan bugun suhbatimizni boshlayapmiz. Men sizdan g'oyatda xursandman, rahmatlarimni aytmoqchiman. Butun yoshligim esimga tushib ketdi. Endi mana men bu yerda mashinaqangi 4 etajli katta dom bor edi. U o'sha yerda haligi bunaqangi sportivniy zali bor edi. Sport zali. Sport zali bor edi. Ana o'sha sport zalda kurash tushardi. Men ham shu unaqaga oldin boksga qiziqib qoldim-da, Amerikadan kelgan Moskovda chempionatda qatnashgandi, keyin SSRda qolib ketgandi, O'zbekistonga kelib, mana shu boks seksiyasini o'sha odam ochgan. Dvadets pionerda bo'lardi. Ana o'sha yerga qatnab yurdim, qatta yurgandagi u menga aytdiki, "O'g'lim," dedi, "sen," dedi, "kurashga borishing kerak," dedi. Kurashga, dedi. Chunki to'lagina edim nazarimda, naki unaqa. Xullas, mana shuna qilib kurashga, dedi. Larin degan trener bor, dedi. Spartakda o'zi ishlaydi, lekin unaqa mashq qiladigan joyi Pedinskni yonidagi katta imoratda. Xullas, shu yerga kelganman-da, o'sha unaqangi Larin bilan uchrashib, u meni chempion Voyennomorskiy sil SSR bo'lgan ekan. Mana shuna qilib meni o'ziga shogirdlikka olgan, kurashchi yurganman. Haligi yoshlarning ichida komandada unaqangi Ivanova shahriga borib, O'zbekiston nomidan qatnashib ham kelgan bizga. O'sha yerda kurashda meni qo'lim qolib ketgan, unaqani dedi, mana shu qo'lim singan edi. O'sha chempionatni oxirigacha yetkaza olmaganman. Mana shunaqangi estalik. Qarangki, kelgusida mana shu uyda qanaqangi xatti-harakat qilgan bo'lsang, yer chopgan bo'lsang, hovlini supurgan bo'lsang, suv sepgan bo'lsang, sigirga qaragan bo'lsang, xullas mana shu narsa o'zini odamni hayotida juda katta maktab ekan. Chunki juda ko'p narsani o'sha yoshligingda o'rgansang, seni kasbingga ham bu foydasi bor ekan deyapman. Chunki mana bu aktyorlik mahorati darsda bo'ladi. Mana o'sha yerda bizga hammasini haligi unaqangi ninani uchidan ip o'tkazishgacha dars o'tiladi-da aktyorlik mahoratda. Ana u yerda hamma narsa bor. Hovli supurishingiz ham bor, kaptar unaqa uchirishingiz ham bor. Xullas itut hayotda nimaiki unaqa qilib bo'lsa bizni aktyorlik mahoratimizni sekin asta ana sani qalbingda ishonch xususiyatini uyg'otadi. Sekin asta mana shu boksga qiziqib, keyin kurashchi bo'lib qoldim-da. Bu yaxshi ham ekan. Chunki bizni aktyorlik kasbimizda kurash degan narsa bizni kasbimizni negizida turibdi. Chunki biz doimo bir-birimiz bilan musobaqada bo'lsa. Men juda ko'p yillar haligi Zikr akamdagi dublyor bo'lganman, Shukr akamdagi dublyor bo'lganman. Mana shunaqangi narsa bo'lib, bu yerda olgan kasbingizni o'sha sahnada, o'sha katta aktyorlarning yonida ular bilan birga nafas olib, mana shu badaningizni tarbiyalab kelasiz-da. Undan keyin haligi bizning kasbimizda endi baholasangiz, xohlamasangiz, musobaqa bor. Musobaqa. Shuning uchun ham haligi yoshlikda bitta kursni bitirib keladi, keyin har xil rollarga o'tib ketadi. Kimdir anaqangi Novoyga o'xshagan, Qofirga o'xshagan, Ulug'bekka o'xshagan mana shunaqangi rollarni o'tib ketadi. Sen bilan birga o'qigan boshqa u ham intiladi shunga, lekin bo'lmay qoladi-da. Shu bilan anchagina umringni oxirida do'stlaringdan sekin-sekin yakkalanib qolasan. Mana bu tarixda endi Abror tog'amda ham
umrlarini oxirlarida anchagina yakka bo'lib qolganlar. Shukr akam rahmanli ham xuddi shunaqa bo'lgan. Olim akam ham shunaqa bo'lgan. Zikr akam rahmanli ham mana yubileylarni qildi bu. Chunki bizning kasbimiz musobaqa. Musobaqa. Turg'un aka o'zi hayotni o'zi musobaqada. Endi hayotni o'zi musobaqa. Lekin bizning kasbimizda bu juda ko'zga ko'rinadigan musobaqa. Mashinaqangi bir kasbga ega bo'lganmiz. Xudoga shukr. Xudoga shukr, min qatla shukr. Haligi doim g'alaba qilib kelyapsiz. Endi haligi yo'q, endi barobar qo'limizdan kelgancha o'sha intilib sahnada obraz yaratishga harakat qilib. Endi men anchagina baxtli inson ekanman, ko'p unaqa shaxslarni ham ijro etdim o'sha tarixiy obrazlar. Ha, uni Furqatni ijro etganman, Zikr akamga dublyor bo'lib. Har kuni qatnaymiz-da bu ko'chalardan. Biz uchun shu ko'rinishi yodimizda saqlanib qolgan va bundan keyin ham shu ko'rinishda eslaymiz. Lekin siz bu yerlardan o'tganda butunlay boshqa qiyofada ko'rasiz-da Toshkentni. O'sha bolaligingizdagi va ota-onangiz sizni yetalab yurganlari, mana hozir ota-onam yotgan joy ham shu joyga yaqindi deysiz-da. Ularning ruhi ham qaysidir ma'noda doim hamisha siz bilan, sizni qo'llab-quvvatlashadi. O'zi aytishadi-ku, insonning yoshi ulg'aygan sari bolaligiga yaqinlashib boradi deydi. Ko'proq shu bolaligini eslaydi, ota-onasi bilan o'tgan davrlarni eslaydi. Hozir mana ularni ziyoratiga ham boramiz. Xudo xolisi. Endi hayot nazarimda shu ekan-da. Haligi sekin asta yoshing bir joyga borgandan keyin o'tgan umrini haligi sarhisob qilib kelar ekanda va shunaqangi narsa bo'lar ekan, yoshing o'tgan sari mana shu narsa bo'lar ekan. Lekin hech kim u yoqqa haligi shoshirib ketadigan unaqasi bo'lmaydi-ku. Niyati bo'lmaydi albatta. Niyati bo'lmaydi, lekin hayot odamni mana shu narsalarga badanini o'ldirib kelar ekan-da. Shunga unaq qilib kelar ekan. Keyin sekin vaqti kelganda indimasdan sekin ravona bo'laverar ekan boradigan joyiga. Nazarimda taqdir o'zi seni kim bo'lishingni, qanaqangi kasb egasi bo'lishingni nazarimda u yoqdan o'zining rejasi bo'lar ekan shikildiydi. Xullas mana shunaqa qilib bo'lmasa haligi avlodim hammasi haligi hozirgi unaqa man biznes deydi, o'sha revolyutsiyadan oldin shunaqangi unaqalar bilan shug'ullanishgan. Katta bog'lari bo'lgan, katta bog'lari bo'lgan unaqa Moskva, Leningradga o'sha unaqangi narsalar yuvarishgan. Bitta amakim Moskvada turar ekanlar, betdan yuvarishar.
в семье, где была большая любовь. Да? Вот у мамы с папой. И мама до последних дней хранила его папины письма, которые он ей писал в университет. По два письма в день он ей писал. Такие стопки писем мамины, которые она хранила, которые папа ей писал. И мама всегда была очень мудрая женщина. Она была очень сильная женщина, очень. Но она себя убрала на второй план ради папы. Ради того человека, которого любила, которому посвятила. Janjal to'polon bu narsalar bo'lmadi. Yo'q bo'lmasdi. Anaqa. Chunki men agar jahlim chiqqanda Rozoxon sezsa indamasdan ketardi-da, keyin qanaqa kayfiyatim normal bo'lganda kelib, yana normal gaplashib ketaverardi. Да. И действительно у нас так и было. Да. И всё в доме было подчинено папе. Это первое лицо. Если папа учит роль, все должны мы тихо, не мешать. Папе было как бы сложно. Получалось, что он и во дворе учил это. Если он во дворе, то мы во дворе не ходим. Вот. И, ну, мама старалась создать такую обстановку, чтобы папе было более комфортно. Она полностью жила всей его жизнью, всей. Она даже вначале работала в Институте искусствознаний, а потом для того, чтобы была критиком театральным, да? Для того, чтобы значит, у папы не было проблем, если она кого-то покритикует, она перешла на преподавательскую работу, потому что она все создавала для папы. И мы росли в этих условиях с братишкой. Поэтому это не просто так, то, что в нашем доме у папы есть свой такой угол, где полностью его роли, портреты с его спектаклей. И мои дети тоже выросли в такой обстановке. Уважение, почитание тем, что дедушка делает. Мой даже вот правнук, он, что ты говоришь всегда? Что ты горд, что у тебя есть? Ну, говори, как я ты. Я так горд, что у меня есть такие прадеды. Один воевал, а вот и один спектакли ставит. Прадедушку со стороны Эльбека, он тоже много знает. Там вот есть тоже его портрет. И он знает, кем он был, как и что. Ну, в нашем доме этому относится, ну, отдельное такое, особое место. Адамля блядля, что маулян я яшкоямен. Даже кичкина мам бугянам, да? Адамля командировка кеткянлары, да? Если он должен уже приехать, я чувствовала, что он должен сейчас прийти. 5-10 минут кирардля, ойге. Мен оғлым Абрархан. Ona katta xonada yotardi-da, men o'sha katta xonada 6-da turib rol yodlardim. Ana u teatrni ham, san'atni yomon ko'rib qolgan. Nigoraxon, Abror, navaralarim bu bular haligi mana shu vaqtda xudoga shukr tetik yaxshi yuribman. Biror tashvishim yo'q. Kamchilik hech narsadan deyarli yo'q. Shuning uchun ham shu farzandlar tufayli mana shunaqangi kayfiyat yaxshi. Mana shuni o'zidan bizning munosabatimizni baholasa bo'ladi. Farzandlarim bilan munosabat qanaqa, navaralarim bilan qanaqa. Mana shunaqa ish. Shukrlib ko'z tegmasin. Doimo bularni kayfiyati yaxshi bo'lsin. Bularning kayfiyati yaxshi bo'lsa, ishi yaxshi bo'lsa, bir-biri bilan munosabati yaxshi bo'lsa, bizga Xudoim umr beradi. Umr beradi. Shuning uchun shu xonadonga ko'z tegmasin.
Och, yalangoch bechoralar. Siz qanday qilib bu tabiiy ofatlarga turish berasiz? Men sira ham o'ylamasdim siz to'g'ringizda. Folir, ulug'vorlik sog'ayib ol, o'z vujudingda gadolikning butun hissin sinab ko'r. Mana meni katta navaram. Katta navaram. Mana shu navaramni ko'rsam doimo yuzimda tabassum paydo bo'ladi. Chunki uni peli, uni tashqi qiyofasi, uni aqli mana bunaqangi navarani tug'ib bergan. E'tibori menga munosabati o'zini tengqurlariga, keyin navara evara hammasiga baho, besh baho qo'ya ursa bo'ladi. Yuzidan tabassum arimaydi. Lekin agar kerak bo'lganda, kerak bo'lganda qattiq qo'l degan qiladi. Endi u narsa menda ham bor. Faqat jahlim chiqqanda bu qala hayot ko'rdim. Ya, izvinyaysi, ruskikh же есть такая пословица, да? Кровь не водится, да ещё дю. Не, и исми ham Roza, rahmatli buvim ham ismlari Roza edi. Ha, oy umnitsa mana. Opam ham ismi Roza. Mana bu Nodirbek navaram. Unaqa nazarimda beyga atab qo'ygandimi Nodirbek akademik bor-u biz qadrdonimiz. Yusubbekov. Ana o'shanga men eng yaqin qadrdonlarimdan biri. Butun oilaviy biz bordi keldi, mana shunaqa narsalar bo'lgan. Очень много воспоминаний с детства связаны с дедушкой. Я вообще на него очень похож. Меня характер. Все называют Отелло без грима. Даже сейчас вот я бороду отрастил, все спрашивают, что не бреешься? Я говорю, по дедушку кашу. Вот так вот. Ну, она как, даже телосложение все на дедушку похоже. С детства аллергия такая же, как и у дедушки. И вот вчера сидели, вспоминали. Очень много воспоминаний. Помню, постоянно в детстве дедушка по Табибам возил, всегда ездил за рулем. Этого Высоцкого слушал. Бабушка всю дорогу нас всегда кормила. Яйца, яблоки. Я на Курпаче сзади, на Волге у дедушки Волга была. И на Курпаче постоянно ездили. Вспоминал вчера, как мы чуть в обрыв не упали. Зимой, когда ездили в Андижан к Табибу. Да, вспоминали. Дизак в пустыню повезли. В песок меня закопали. И мы очень далеко, несколько километров внутрь ушли. А там уже машина не проедет. Поэтому пешком пошли. Там я сознание потерял. И всю дорогу обратно меня дедушка нес на руках. Поэтому... Все детство, лето, если все дети отдыхали, мы ездили по Табибам. Рахмат Либуван, дедушка, мы все лето повродили всегда. То Андижан, то Дизак. Где есть хорошие Табибы, я везде побывал. Да, да. Поэтому. Очень благодарен за это. Ну, спасибо, что ты не забыл. Действительно, я уже, оказывается, много подзабыл. Ko'p narsa esimdan chiqib qopti. Balki bu yoshni palon joyga borib qolgani yoki o'zim hali sizga ertalab kecha soat 3 da uyg'onib ketdim-da, bitta kitobim qo'limga tushib qoldi-da, shu bilan o'qiy boshladim. Shunaqangi o'zim o'qiganimmi? Ya qachon bu bo'lgan edi? Qachon bu o'zim yozganman bo'lmas. Aniki bular ertalab turganlardan aytdimki, o'zing yozgan bo'lsang ham o'sha kitobni ba'zida vaqt kelganda qaytadan o'qib turishing kerak ekan dedim. Mana shu narsaga e'tibor berish kerak ekan-da. Очень люблю своего дедушку. Я благодарна Аллаху то, что я родилась в такой семье, потому что Дода Джон с детства вложил в нашу семью, Дода Джон и Ой Джона вложили в нашу семью. Мы выросли в любви, видели как говорят, то, что дети по жизни потом как бы ведут себя так, как то, что они видят в кругу своей семьи, да.
Поэтому мы видели, насколько Додо Джон любит свою работу, насколько он усердно над собой работает. Тенмастан, Окхэп, Йотляп, Хамасана. Поэтому у нас вот в этой черта характера, где бы мы себя не проявили, к сожалению, нам Аллах не дал такое, как бы, да, это все-таки от Аллаха, я считаю, что это вот талант, да? Поэтому где бы мы ни работали, мы тоже вот эту вот черту от дедушки взяли, то, что мы как бы усердно работаем над собой, стараемся. Это вот мы все получили в семье. И также вот как бы выросли в окружении любви, вот как мама сказала. Поэтому я очень благодарна и Додо Джону, потому что он нам привил любовь к искусству, к поэзии, потому что мы часто очень ходили на спектакли. Поэтому я считаю, что это большая заслуга нашего дедушки. И самое главное, что он большой человек с большой буквы, и мы его очень сильно любим. Поэтому дай Бог, чтобы мой сын, я всегда говорю, иншаллах, чтобы мой сын был вот похож на своих дедушек, что вот с маминой стороны Додо Джон, что с папиной стороны дедуля. Это как бы люди с большой буквы, которые сами себя сделали, сами всего добились благодаря своему усердию и труду. Дай Бог, чтобы мой сын, иншаллах, был похож вот на своих дедушек. Дай Бог. Спасибо. Их имена нам очень помогают в жизни. Да, да, да. Мы всегда, как бы, всегда, когда только знакомимся, когда приходим в какие-то там, я не знаю, по делам или на какие-то, всегда нам говорят то, что это вот Рун Азизов Набираляра, да. Поэтому мы очень гордимся, что мы родились и выросли в этой семье. Ну, спасибо. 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 Güzel bir canavunda Mahzun buldum Candan aziz Kumar kız canavunda Turg'un aka, sizni oila, siz katta bo'lgan oila, juda serfarzand oila bo'lgan ekan. Siz to'ng'ich farzand Siz lekin sizgacha ham mana farzandlar bo'lganini, sizdan keyin 8 nafar. Ular mana taqdir endi umr belgilanganlari bor, lekin bugun vaziyat sabab, hozirgi vaziyat sabab hammaligi bilan ham ko'risha olmadik. Keling, mana shu oila haqida gapirib bering, ukalaringiz, singillaringiz haqida. Oyimlar odamlar 11 ta farzand ko'rishgan. Bulardan ikkitasi yoshli, unaqada vafot etgan oyimlar ikkita tuqqanlar Hasanxon Zurchik Zuhraxon. Shu bilan Hasan ham oyog'iga qanaqadir yara chiqib vafot etib ketdi. Men uni men boqardim, men qarardim. Baqvodji chiroyli unaqa yigit edi. U mashinaga qilib ketdi. Keyin 8 ta qolgan biz. 8 tadan hozir yaqinda Yaqinda yil bo'ladi. General leytenant ukam intendantskaya slujba zheleznoy dorogi bo'lgan To'lqinxon Azizov. U vafot etib ketdi. Undan keyin sinim Toyiraxon. Oyimda ikki marta dvanyashka tuqqandi egzak. Toyiraxon vafot etib ketdi. Biz kuyovimiz vafot etdi Odiljon. Xullas hozir qolganimiz shu 6'da, bize 8'de de 6'da kaldık, eke ukele, singil. Katta aile bize. Oyumla hiç işleme geldi, fakat uydu bu geldi. Ondan iki gün adamla kopra, onaka Kajayvini zavut barıdı, bir çalıştı. Uşattı, onakası bağı barıdı, yani katta zavut ke bağı bar. Uşu bağda direktör böyle işlerdiler. Ondan ki gün onaka hazestvini işte bugünle köpünce
Onakangi xullasinaki men bu qo'yiluvda ishlaganlar, o'tda chayni bo'lgan. O'sha chaynini direktori bo'lganlar, bozor ichida yana to'chkalar xullas xajastoni odam bo'lgan dedi. Mashinaqa oila bizga oyimni endi onakangi ilim egasi bo'lgan demayman chunki ularga işten, lekin hadi akıllı aşina kendi aileye birilgen, aşina ka ayolatıla ortalar kopudu. Adamlayam sanatkarlarımla müjde kadirdan dıla, hadi Batır Zakirov otası, benim kadirdan dıla, Kerim Zakirov benim kadirdan dıla, lekin doktor mütekem baradıla. Qarindoshlarimizdan bittasi ular doktor edilar. Katta-katta bolnitsalarning bosh vrachi bo'lganlar. Ular ham juda san'atga berilgan inson edilar. Ana o'sha ular orqali hadi bizning uyimizda odamlar ham ishqiboz bo'lganlar, unaqa ijodkorlarga bizning uyimizda juda ko'p o'tirish bu narsalar bo'lardi. Unda kalavatda o'tirishardi, mana shunaqa Nazirxo'jiga degan ularni ulpatini boshi bo'lardi. Kalavatda o'tirishardi men. Atrofda yurib, o'sha kalavatni tegidan sekin kelib, nazir ekamlarni qitulab qo'yardim bu yerdan deb qarardilar menga. Ha, dedilar. Azgina beraymi dedilar. Dedim, shu bilan limalan bir narsa berardilar. O'sha puna kalavat tegida sekingina qittayni qilib taqir yuraverardi. Turg'un aka va biz yaxshi tanigan katta ustoz san'atkor Abror Hidoyatov mana tog'angiz va teatrda mana Olim Xo'jayev, Yetim Bobojonov, Sadixon Tabibullayev, umuman Abror Hidoyatov katta to'lqin bo'lganda bular teatr tarixida va siz o'sha to'lqinni ko'rgan, guvohi bo'lgan insonsiz. O'sha nafas hali ham sizda saqlanib qolgan. Har bittasi shaxsdi. Tog'amlar meni qo'limdan ushladilar-da, Hikmat Latipov oldiga olib bordilar. De, bu meni jiyanim. Abror aka, bilaman, Abror dedilar ular. Bilsang, mashallah, men kam kelaman, san teatrda har kunisan. Sen buni senga topshirdim. Hamma unaqasiga javob berasan. Hop, hop, qoldi shu buni. O'sha Hikmat akam teatrdan ketgunga qadar men qaynaqangi rol o'ynamay o'sha rolni ko'rib keyin meni tramvay trolleybus stansiyasida kutib turardilar-da spektakldan chiqqandan keyin sekin mablag' qirdilar bo'lardim. Shu bilan mana joyda palon xato bo'ldi. Nima xato? Svetdan o'zini unaqtirding. Svetni chustvuyt qilish kerak, bilasanmi? Ko'z ko'rinadi svetda. Xullas mana shunaqangi sahnani nozik-nozik unaqalarni Hikmat akamlar umrlarining oxirigacha meni kuzatganlar-da. Demoqchimanki, bu haliki ham qadrdonlik unaqasi, ham san'atga bo'lgan mehr va o'zi ishlayotgan teatrni o'zli o'zidan keyin haliki qoqilmasin bular, o'sishga o'ssin deb mana shunaqangi yordam berishardi. Turg'un aka, insonni yo'qotishlar, xatolar ulg'aytiradi dedi. Hozir mana shu tabarruk yosh qaysidir bir ma'noda boya suhbat avvalda gaplashgandek sarhisob bir yoshida. Mening nazarimda bu narsa birdan bo'lmaydi. Sekin asta, sekin asta o'zingiz. Eng muhimi odam o'zi xatosini seza bilish kerak-da. Xatosini seza bilsa, ya'ni safar shuni qilmaydi. Endi bilmayman, men ko'p xato qilgandirman yoki kamroq qilgandirman. Har qanday o'zimni fikrimni, o'zim tushunganimni aytaman. Hayotda ham nazarimda aytarli diktator emasman. Bu Ro'zaxon birinchidan o'ta odamiy edi. Aql edi.
Çünkü bizi kasbimiz ota anlaqadi. Nozik. Nozik, nozikning nozigi. Uni har ayol agar eri aktyor bo'lsa yoki unaqa aktrisa man unaqa injener bo'lsam yoki direktor zavod bo'lsa bu juda qiyin masalada erkak unaqa ayollik ham xuddi shunaqa men nazar Ro'zaxon meni xudoyim menga bir sovg'asi bo'lgan deb o'ylayman. Ular vafoti baribir uzoq yil birga yashab sizni tushungan insonni sizdan oldin ketishi odamni qanaqadir yolg'izlatib qo'ymadimi? Bolalarim yonimda edi de bolalar. Ularni hammasini uylantirib bo'lgan bizni turmushga berib bo'lgan bizni. Turg'un aka bugun imkon qadar bizga vaqt ajratdingiz. İmkon qadar o'sha siz katta bo'lgan joylar, siz doim borib turadigan va hozir ham izlaringiz qolgan joylarga borishga harakat qildik-da. Va 6 yoshli Turg'un Azizovni ham ko'rdik xotiralaringizda. 25 yoshda o'sha sahnadagi avji bir gurkuragan davrlaringizni ham ko'rdik. Mana hozir 86 ga qadam qo'ydingiz. Umringiz uzoq bo'lsin. O'sha ortingizda qolgan Turg'unga yoshlik vaqtdagi san'atga kirib kelgan kelgungacha bo'lgan Turg'unga bugun O'zbekiston xalq artisti Turg'un Azizov nimalarni aytgan bo'lardi? Ortingizga bir qaraganda. To'g'ri yashabsan, to'g'ri yo'lni topibsan degan gapdan boshqa narsa deyish mumkin emas menda nazarimda. Chunki men shu kasb tufayli juda ko'p ulug'lar bilan tanishdim-da. Shu kasbim tufayli va o'rtoqlarim tufayli. Demak, hayotni sizga berganlari va sizdan olganlarini hammasini qarshisida rozisiz, to'g'rimi? Ham qarzdorman. Va qarzdorsiz. Qarzdorman. Umr bahor bilan qishning orasi. Kimdir yozga yetmas, kim qishni ko'rmas. Belgilab berilgan har kimning o'rni, burgutning parvozi, zog'larga havas. Onamning ta'rifsiz issiq quchog'i, ko'zmunchoqlik beshik, jajji o'yinchoq, oftobning nurlari, shamol qo'shig'i, ilk bor izim tushgan qadrdon tuproq. Yurib boraverdim orzular sari. Yiqildim, tik turdim, yig'ladim, kuldim. Yoshlikning oromsiz kechalarida avjlandi orzular, gulladi ko'nglim. Yo'llar quvonch bilan qayg'u orasi. Topdim va yo'qotdim, oldim va sotdim. Ba'zida duolar ichida qolsam, ba'zan boshdan oyoq gunohga botdim. Kimnidir ranjitgan bo'lsam, ming uzr. Sochimdagi oqlar haqqi kechiring. Ko'nglingizda yongan g'azab olovin meni ko'z yoshlarim bilan o'chiring. Ko'zingiz oldida turar ko'zlarim, yomg'irga aylanib yog'arman balki. Ketsam o'chib ketmas bosgan izlarim, yodingizda mangu qolarman balki. Umr qo'shig'imning so'zlari shunday: shunchaki kelmading, shunchaki o'lma. Tillardan tilga ko'ch, tirik dostonday, o'lsang ham yashagin, yo'q bo'lib ketma.